Hiç kendi halatım boyunca hayır cevap veremem. Mesele yok. Lekin bir tanesi. Ben kaç git gelmiyor. Kaç geçmem mümkün. Lekin et yapın. Ben maaşımı kıyarı sen de gelmiyor. Maaşı da gelmiyor. Sağlık için gelmez şu an. Başkamız. Mesele yok. Bu ne bu? Şuna. Ben de olayım. Ben de olayım. Bullying olay yapsam mı? Hadi kamerada. Bullying. Lekin var korkuşamaz. Hayır eğer kimleri çakıramız dediniz, halat bu işe mi cevap versin. Ben nöldürüm için cevap veremem. Çünkü ben ağabeyim de geliyorum ben. Aldığında güneş mi? Birden toplayalım. Hayır, kaç çalık toplasam? Siz birden torunuz veriyorsunuz mı? Hayır, birden torunuz verdim. Birden torunuz verdiyiz. Nöldürden geliyorsunuz, doğru mu? İçi alıp. İçi alıp geliyorum ben. Lekin, avariyenin halatı sakla bir şey gerek arkadaşlar. Bu mesele var. Lekin, lekin. Yok, siz birden torunuz verdiyiz. Avariyenin halatı, neyin var? Avariyenin halatı bu kadar dağılır ben. Bana akşam günü toktayı almaydı. Bana öldürden getirdik, köpeydin mi? Şu kadar şey. Yok, hocatla çıkarın. Ya steyim ben bunu, steyim. İçi organ, içi organ. Nöbel, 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 nöbel bu, nöbel. Yine bitti gal. İçi organ sen, içi alıp rolda yürüp, doğru mu? Akıya bitti gal. İçi alıp rolda yürüp, doğru mu? Ma kolay karın, bana balan, ma kolay karın. Ne bakılıyorsunuz siz? Yine karın. Başın, siz yolda içi alıp rol diyoruz, doğru mu? Assalamu aleyküm azizler. Ben bu video müracaatını yollaşımdan sebep şundaki bana bir geçilmeye ötken, nizaga kirletken bir muamma bu. 2018 yılının 3. May günü, keçesi saat 12 00'larda ben özümün başkanımda bulurken, Nexia avtomobili de Zavulayot, Zafarobod tumanından özümün yaşayış manzilimden Paxtakor tumaniga harakatlanayotgan vaqtimda mana har qanaqangi burilishlarda quvib o'tishga harakat qilgan bir Matiz rusumli avtomobil 2 marta quvishga harakat qildi. Ammo o'ta olmadi. Oradan 1 kilometrcha chamasi o'tgandan keyin quvib o'tib yo'limda birdaniga to'xtab men qancha harakat qilmay qarama-qarshi yo'lga olib qochishimga baribir o'zimni avtomobilimni o'ng qanoti bilan Matizni orqa chap qanotiga to'qnashuv sodir bo'ldi. Shunda mashina qarama-qarshi yo'lga yig'ilib qoldi. Hamda men mashinadan tushib, Matiz yo'lda o'rtasida turgan Matizga ko'zim tushdi va bordim. Qaradimki, avtomobilning ichida ichki ishlar xodimi, ya'ni mahkamov turgan ekan. Shunday ekan, nimaga bunday qildingiz degan paytimda u menga shunday dediki, nimaga rastiyani saqlamaysan? Nimaga orqamdan kirib ketyapsan? Men rastiyani saqlamayman. Chunki mana obucheniyaga chiqib, obgon qilyapti-da birdaniga to'xtayapti. Oramizda 2 metr bo'lsa bor, bo'lmasa 3 metr, 2 metr. Mojit undan ozroq ko'pamdi. Lekin baribir men 75-70 km tezlikda ketyapman. Ilojim yo'q to'xtashga. Tormozni iloji boricha bosdim. Tormoz ham 2 sekundmi, 3 sekunddan keyin ishla boshlar ekan. Men bilishim bo'yicha meni yechilmayotgan muammoim shundayki, o'sha vaqtda IB xodimi qochishga harakat qildi. Men ushlab qoldim hamda uydagilarim chaqirdim. Video yozuvlarga tushirib olishdi uydagilarim. Shunda men o'sha vaqtda yuzlarim qonaganidan, boshim chayqalganidan hozirroq mazam bo'lmadi, to'g'risi. Keyin birinchi yo'l tez tibbiy yordam olish uchun Paxtakor tuman shoshilinch tibbiy yordamiga bordim. Bu yerda qoshlarimni ko'rib turganingizdek, qoshlarim yirtilib, ko'zlarim 2 mm qolgandi. Qoshlarimni, ko'zlarim atrofini tikib qo'yishdi. Hamda o'sha yerda 5 kuncha yotdim. Lekin avtomobil avariyasi sodir bo'lgan vaqtda bu paytda meni otam tiriklar edi, tirik edi. Akam bor edi. Video syomka qilishayotganda so'zlaganlar, ko'rib turibsizlar. Men davolataman, avtomashinasini men qilib beraman barchasini. Men ichganman. 01 holatim bo'yicha javob beraman.
orqada rastiyani saqlash kerak edi degan gaplar ham bo'lgan. Rastiyani saqlash kerak edi, ammo saqlamadi degan mani qo'g'ib o'tib birdan to'rimiz bosishyapti. Qanaqasi rastiyani saqlayman deganimda ular holatni ko'rmaganliklari uchun men holat bo'yicha video registratorim bo'lmagani uchun men hech narsa qila olmadim. To'g'ri, lekin u o'sha vaqtda o'zini aybini tan olgan, men birdan to'xtadim degan, ichganman, ichib kelyapman degan furashkasi boshida, formasi o'zida turibdi. Gapirishlardan ham ichgan holatini aniqlasa bo'ladi, ammo tergov jarayoni Paxtakor tuman prokuraturasida bo'ldi. Prokuraturada men to'shni esimda yo'q. Kim tergovchi ism familiyalari to'g'risi esimda yo'q. Lekin tergov jarayoniga borgan bo'lsam, bir marta yoki ikki marta borganman. Boshqa tergovga qatnashmaganman. Umuman chaqirishmagan ham, so'rashmagan ham, nima bo'yapti, nima qo'yapti. U tomondan nimaga menga ogohlantirish, hech qanaqa hech narsa tushuntirish, hech narsa bo'lmagan. Keyin men narkologiyaga o'sha kuni olib kelishdi meni, olib kelishmadi. Banisada yotgan holatimni qonimdan, peshobimdan, barchasidan olishdi. Lekin ichganman men deb turgan odamdan keyinchalik bilsam faqatgina peshobdan olishgan ekan. O'shanda ham ichmagan deb berishgan qog'oz. Qanday odam men o'zim ichganman deb turibdi-yu, u yerda qog'oz esa ichmagan deb beribdi. Bu juda kulgili. Hamda bu yerda qanaqadir nimadir bo'yotgani meni yaqqol sezdim. O'sha men to'layman, beraman. Uka, nima rasxod bo'lsa, nima qilish kerak bo'lsa qilaman deb turgan odam qila olmaymanga tushib boshladi. Kimgadir nimadir bo'lgan aniq fakt, chunki meni banza o'sha payt ko'chish arafasi bo'lib qoldi, remontga tushib qoldi, shoshilinchda bu yordami 5 kunmi 6 kun yotgandan so'ng men o'sha holatimda boshqa joyga ko'chiramiz deganda men ketaman uyga dedim. Hamda uyga ketdim. Uyga kelgan kunimda o'zimizni inspektor, nazoratchi uchastkovoyimiz, ya'ni uchastkovoyimiz uyimizga kelib, Bunyod, sani Zafarobod ichki ishlariga olib borishim kerak ekan, boshliqlar so'rashyapti. Naqa munaqa deyishdi. Men onam bilan bordim, chiqishdagi bordim. Kirdik, nachalnik keldi. Nachalnik Ilhom aka kelishdi. Birinchi muavini shu payt Islom aka edi. Islom aka kelishdi. Barchaligi zampolyat hammasi shu yerda edilar. Keyin boya Mahkamov chaqirishdi, keldi. Nima qilasan dedi. Hammasini qilib beraman men. Aybim bor. Ichgandim, bunday bo'ldi. O'sha yerda ham aytishdi. Qilib beraman deyishdi. Hammasi bo'ladi. Bo'ldi, davolatish kerak bo'lsa davolataman, mashinasini chiqarib men o'zim qilib beraman deyishdi. Uzoq oradan vaqt o'tib sudga kelyapti, qilib bermayman, unaqa bunaqa hamma faktlarni qanday qilgan bilmayman, to'g'rilab qo'yishgan. Endi nima qilsa bo'ladi? Men to'g'risi keyin sudda aybdor dedi, 133 modda bilan ma'muriy javobgarlikka tortdi. Barcha zararlarni mendan undirishga qo'yishdi. Uni xullas kalom sudda birinchi sud kunida iyul oyida bo'lgan bo'lsa, sudga bordim. Sudga borgan paytimda delan ochishganda disk chiqmadi. Disk kelgan ekan-u, diskni kompyuterga solishyapti, men bergan video yozuvlar yo'q yerda. 3 marta mana shunaqa qo'yim bo'ldi. Men video yozuvni prokuratura tergovchisiga qo'lim bilan berganman. Qo'yib ko'rib, o'sha kompyuterda qo'yib ko'rganda olib qolgan. Delega qo'shaman deb, lekin qo'shmagan. Umuman yo'q. O'sha yerda Sangirov degan sudya, fuqarolik ma'muriy sudyasi aka disk pustoy deyishdi. Hamda men yana qayta chiqarib kelib berdim. Xullas kalom u bo'ldi, bu bo'ldi, u disk yo'q bo'ldi. Undan keyin men ular aybdor degandan keyin qaror chiqdi, boshqa qildi. Keyin men Jizzax ma'muriy sudiga yozdim, viloyatga yozdim. Viloyatga yozdim, viloyat u qaror yuzasidan delan chaqirdi. Delan chaqirdi, qayta surishtiruv bo'ldi, boshqa bo'ldi. Men xalq qabulxonalariga ham bordim. Boshqaga ham bormagan joyim qolmadi. Daji mani onam bilan otamni prezident portaliga
yurtboshimiz portaliga yozgan xabarnomalarini jo'natishmagan. 3 kunlab bir xiltalab borib, xalq qabulxonasiga janjal qilishdi. Janjal qilib, nima jo'natmaysan, nima unaqa qilasan desa, server ishlamayapti. U ishlamayapti, bu ishlamayapti, ana shunaqa o'yinlar bo'lgan. Umuman, nima uchun xalq qabulxonasini yaratib qo'ydi? Xalq murojaat qilsin deb yaratib qo'yishdi axir. Nima uchun yuborgan murojaatlarini server ishlamayapti deb jo'natishmaydi? Nima uchun? Undayam, bunday oddiy xalq bo'lsa hech narsa qila olmaydi, xullas. Keyin o'sha ma'muriy sud ko'rib chiqqandan keyin viloyat ma'muriy sudi u Paxtakor tuman ma'muriy sudini qarorini bekor qildi. O'shanda ham Jizzax va ma'muriy viloyat ma'muriy sudiga ham diski yetib bormagan. Men sudga bergan diskim ham yetib bormagan. Chunki delani yana prokuratura qaytarib olgan edi. Undan keyin sud so'rayapti. Boryapti, yo'q, yana disk yo'q. Telefondan qo'yib berdik. Telefondan qo'yib ko'rsatib, o'zlariga tashlashib olib, Paxtakor tuman ma'muriy sudini qarorini bekor qilib, qo'shimcha surishtiruvga jo'natdi. Qo'shimcha surishtiruv yana 6 oy davom etdi. 6 oy davom etib, xullas, umumiy avtohalokat bilan tergov jarayoni, sud jarayonlarini 1 yildan oshirishga harakat qilishdi. Bir yildan oshgandan so'ng Jizzax viloyati Arnasoy tumanini Arnasoy tuman ma'muriy sudi chiqdidagi menga 3-mi 4-chi mayda chiqdi, 7-chi mayga sud belgilandi dedi. 7-chi mayda sud belgilandi dedi. O'sha 7-chi may kuni men otamga shu kuni sud bor ekan deganimda 7-chi may kuni sud bor ekan deganimda otam biroz siqilganini sezdim. Hamda men o'zimni o'qishimga ketdim. Yarim yo'lga yetganimda uydan qo'ng'iroq bo'ldi. Otamni yiqilganini aytishdi. Hamda men ortimga qaytdim. Kelganimda otamni Paxtakor tuman shoshilinch tibbiy yordamiga olib kelishgan ekan. Olib kelishgan ekan, o'zi olib kelganda joni uzilgan ekan. Shu o'ylayman shu mana shu avtohalokatni sudi ham ancha siqib charchatib qo'ydi otam. Endi o'sha 7 may kuni otam halok bo'ldi. 7 may kuniga tayyorlangan sudga men bormadim. Orada marakalarini o'tkizdim, boshqalari bo'ldi. Hamma narsasini o'tkizgandan keyin oradan qanchadir kun o'tdi-da sud qarori keldi. Shunaqa ish bo'yicha yuritilayotgan ish muddat o'tganligi sababli tugatildi deyish. Muddat o'tganligi sababli tugatildi. Nima uchun 7 may? Nima uchun 1 may emas? Nima uchun 2 may emas? Nima uchun vaqti o'tkazadi? Bu yerda na men aybdorman, na aybsizman. Ish tugatilsin deyapti. Lekin Paxtakor tumani menga ayblovni qo'ygan ayblovni Jizzax viloyat ma'muriy sudi bekor qilib qo'shimcha surishtiruvga o'tkazdi. Qo'shimcha surishtiruvda biron kun birortasi meni chaqirmadi. Biror kun birortasi meni chaqirib nima bo'lgan holat bo'yicha nima uchun qaytadan ma'muriy sudlarga ariza beryapsiz? Nima uchun nima bo'lgan viloyat prokuraturasi biron marta jo'natmagan. Men bitta narsani xohlardimki, bizni yashab turgan go'zal diyorimizda, bizni go'zal shahrimizda haqiqat bo'lishini xohlayman. Men avtomobilimni qilib yaramasin, men davolatmasin. Men otamniki hech kim qaytarib bera olmaydi. Lekin bitta narsani unutmaslik kerak. Haqiqat bor joyda haqiqat bo'lishi kerak. Haqiqat bor deyishyaptimi shu yurtda? Demak, haqiqat qaror topish kerak. Ichib, avtomobilni boshqarib, egniga forma kiygan holatda bu ish juda ayanchli deb bilaman va juda uyat deb bilaman. Men ularga nisbatan hech qanaqa husumatim, hech qanaqa jiddiy ayblovim yo'q. Lekin bunday holatlarda bunday video syomka qilgandan keyin
oddiy xalqni yerga urganligi bu faqat qonun emas. Alloh ham borki. Xudodan ham qo'rqish kerak-ku. Erkak kishimiz gapirgan gapimizga javob berishimiz kerak-ku. Meni davolatmasin. Men turmitcham sog' Xudoga shukr. Allohga shukr. Lekin mayli menga yetkazilgan zarar ham kerak-ku. Nima uchun? Chunki o'tdi ketdi ishlar. Faqat meni yana aybdor qilishganligi va shu ishlar bo'ldi, tugadi deb turganimda oradan 6 oy, 7 oy o'tgandan keyin kapital sug'urtadan menga da'vo arizasi berilganligi, aksincha men ularga 8 million so'm pul to'lashim kerakligini aytishganda odamga alam qildi. Odamga alam qildi. Juda ayanchli holat. Juda ayanchli men bo'ldi, Xudo borku. Mayli o'tdi ketdi endi. Meni yo'qotganlarimni hech kim topib bera olmaydi deb turganimni menga alam qiladigani azizim, azizlarim. Menga alam qiladigani yana o'sha eski yarani tirnaganligida. Aka, men bitta narsa so'rayman. Faqat haqiqat, adolat so'rayman. Boshqa hech narsa kerak emas menga. Haqiqat bo'lsin, adolat bo'lsin hayotda. Men mana shu ishim yechim topmaguncha men bir so'm pulni birovga bermayman. Bir so'm pul xarajat qilmayman, lekin tirashib yuraveraman. Davo arizasi yozaman, abratga yozaman, nima kerak bo'lsa qilaman. Lekin to'g'ri hamma joyda meni qaytarish o'rayapti. Hamma joyda meni aybdor qilyapti. Sabab bitta, Jizzax viloyati Arnasoy tumanini chiqargan sudi noto'g'ri deyapti. Advokatlarga uchrasam, o'sha joyini ko'rish kerak deyapti. Siz aybdormisiz, siz aybdor emasmisiz, ishni yopyapti-yu. Kimdir o'sha ish bo'yicha aybdor bo'lish kerak edi-yu. Nima aybdor qilmayapti? Aybdor yo'q bo'lsa, nima uchun siz to'lashingiz kerak? Paxtakor tumanininkini bekor qilgan. Qo'shimcha surishtiruvga o'tkazgan. Qo'shimcha surishtiruv kimni aybdor ekanligini-yu, kimni aybdor emas ekanligini aniqlab berish kerak edi-ku deyapti. Lekin men to'g'risi huquqshunos emasman, advokat emasman. O'shaning uchun meni qo'limdan hech narsa kelmayapti. Mana xalqni o'zi, mana xalq advokat men uchun. Xalq huquqshunos. Hamma narsa xalqni ichida. Mana aytinglarchi o'zlaringiz. Kim prav, kim neprav, kim aybdor, kim aybsiz. Agar mana shu men aybdor bo'lganimda men vijdonim qiynalmasdi. Aybdor bo'lganimda vijdonim qiynalmasdi. Avvalambor men faqat adolat so'raganimdan adolat yo'q ekan demang. Adolat bor, faqat o'sha adolatni topish kerak. Yurtboshimiz shuncha harakat qilyapti. Unday qilma, to'g'ri bo'lgan. To'g'ri bo'l, faqat adolatli bo'l. Adolat talab qilsin xalqim, deyapti-yu, lekin bu narsalarni ba'zi bir mansabdor shaxslar anglab yetmayapti-da, Shuhrat aka. Anglab yetmayapti, aziz xalq. Men to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Men video murojaat qilib yurgan bo'lamasman. Men video murojaatni qanday qilishni ham to'g'risi bilmayman. Men ro'zg'or qilaman deb men kichikkina magazinda o'tiraman har kuni. Ham o'qiyman, ham ishlayman. Barchaga rahmat, kattakon rahmat.